Assalomu alaykum, Oshxonali kanaliga xush kelibsizlar. Bugun biz sizlar bilan tez tayyor bo'ladigan mazali kruassanni birgalikda tayyorlaymiz. Qani boshladik. Kerakli mahsulotlarni ekranda ko'rishingiz mumkin. Kruassanlar tez tayyor bo'lishi uchun men tayyor slayonli xamir, ya'ni qatlama xamirdan foydalandim. Xamirimizni videoda ko'rsatilgandek uchburchak shaklda kesib olamiz. Keyin shokoladli pasta surkab videoda ko'rsatilgandek o'rab olamiz. Endi tayyor bo'lgan kruassanlarimizni ustiga tuxum surkab, qizib turgan duxovkada 180 gradusda 20-25 daqiqa pishirib olamiz. Mana tez tayyor bo'ladigan oson va mazali kruassanlarimiz tayyor. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, like bosishni, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Yoqimli ishtaha!